Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar, sizlar bilan navbatdagi video darsligimiz hazm qilish sistemasiga oid bo'ladi. Darsimizni boshladik. Hazm qilish a'zolari. Hazm qilish organlariga og'iz bo'shlig'i, halqum, qizil o'ngach, oshqozon, 12 barmoqli ichak, ingichka ichak, yo'g'on ichak, to'g'ri ichak, jigar va oshqozon osti bezlari kiradi. Mana shu a'zolar hazm qilish sistemasini hosil qiladi. Hazm qilish sistemasi og'iz bo'shlig'idan boshlanadi. Og'iz bo'shlig'ida ko'rib turganingizdek, til, tish va so'lak bezlarining chiqaruv naylari mavjud. Ulardan birinchisi til. Til bu muskuldan tashkil topgan a'zo bo'lib, uning tanasi va ildizi farqlanadi. Tilning vazifalari ta'm bilish, oziqani aralashtirish, oziqni surish va nutq so'zlash vazifasini bajaradi. Tilning tanasida ta'm bilish retseptorlari joylashgan bo'ladi. Ular halqasimon, varaqsimon, so'rg'usimon ko'rinishlarda bo'ladi. Ushbu retseptorlar orqali tilning ichki qismi shirin ta'mni, ikki yon qismi esa sho'r nordon ta'mni, tilning ildiz qismi esa achchiq ta'mlarni farqiga boradi. Tishlar. Insonda yoshqoq ikki xil tishlar bo'ladi. Bular sut tishlar va doimiy tishlardir. Sut tishlar soni 20 ta bo'ladi, doimiy tishlar esa 32 ta. Undan tashqari tishlarni biz shakliga ko'ra quyidagi guruhlarga ajratamiz. Sut tishlarda kurak tishlar soni 8 ta, qoziq tishlar 4 ta, katta og'iz tishlar 8 ta. Jami 20 ta sut tishlari mavjud. Doimiy tishlarga e'tibor beramiz. Doimiy tishlardan kurak tishlar soni 8 ta, ya'ni yuqori jag'da 4 ta, pastki jag'da 4 ta. Qoziq tishlar soni 2 ta, 2 tadan 4 ta. Kichik og'iz tishlar yuqori jag'da 4 ta, pastki jag'da 4 ta, 8 ta. Katta og'iz tishlar yuqori jag'da 6 ta, pastki jag'da 6 ta, jami 12 ta. Demak 32 ta tish bu doimiy tishlardir. Doimiy tishlardan oxirgi 4 tasi, ya'ni oxirgi 4 ta katta oziq tishlarimiz bu 18 yoshdan keyin chiqadigan tishlar hisoblanadi. O'zi sut tishlar insonda 6 oylikdan boshlab chiqa boshlaydi. Inson 2 yoshga to'lganda 20 ta sut tishi bo'ladi. Keyin esa 7-8 yoshdan keyin sut tishlar almashina boshlaydi va 12 yoshga kelib hamma 20 ta sut tishining o'rnini 28 ta doimiy tish egallaydi. Va qolgan 4 ta doimiy tish, ya'ni katta oziq tishlardan oxirgi 4 tasi bu aql tishlar deb ataladi. Mana shu aql tishlarimiz bizning 18 yoshimizdan keyin chiqadi. Demak, tishlarni kesmada quyidagi ko'rinishi mavjud. Tish jag'dagi chuqurchalarda, jag'dagi suyak chuqurchasida, alveolalarda joylashgan bo'ladi. Tishlarning quyidagi qismlari mavjud. Ularning birinchisi koronka, ya'ni tish toji deb ataladi. Bu bizning tishimizning ko'rinib turadigan qismi, ya'ni koronka deb ataladi. Tishning bo'yin qismi bu milkka birikkan qism. Tishning bo'yni va ingichka va milkka birikkan qismidir. Tishning ildizi alveolar suyakda joylashgan qism bo'lib, tishlar 1 va 2 ildizli ko'rinishlarda bo'ladi. Tishning qavatlari koronkani o'rab turuvchi qavat bu emal. Mana ushbu koronkani o'rab turgan qavatning nomi emal deb ataladi. Dentin qavat bu emalning tag qismida joylashgan qavat bo'lib, tarkibi 28% organik moddalardan va 72% anorganik moddalardan tashkil topgan bo'ladi. Sement qavat. Tishning sement qavati bu tishning ildizini o'rab turadigan, xuddi emalga o'xshab ketadigan, lekin tarkibi suyakka yaqin qavat. Qaytarib o'taman. Tishning sement qavati faqat tishning ildizini o'rab turadigan qavat hisoblanadi. Pulpa bu tishning bo'shliq qismi bo'lib, uning ichida qon tomir va nerv tomirlari joylashgan bo'ladi. Tish mana shu qon tomirlar hisobiga oziqlanadi, mana shu nerv tomirlar hisobiga tish og'riqni va boshqa hissiyotlarni his qiladi. Tishning pulpa qavatiga qon tomir va nervlar tishning ildizi orqali kirib keladi. Periodont bu tishning ildizini suyakka, ya'ni jag'dagi suyakka birlashtirib turuvchi moddadir. Kurak tishlarimiz shakli ponasimon shaklda bo'ladi. Bular yuqori jag'da 4 ta, pastki jag'da 4 ta. Jag'ning oldingi qismida joylashgan bo'lib, bu tishlar oziqani uzib olish vazifasini bajaradigan bir ildizli tishlardir. Soni 8 ta. Keyingisi 2 qirrali bo'lgan qoziq tishlar. Yuqori jag'da 4 ta, pastki jag'da 4 ta bo'ladi. Bu tishlarning vazifasi qattiq oziqani chaynash bir ildizli bo'ladi. Kichik oziq tishlar yassi kubsimon shaklda bo'ladi. Ular yuqori jag'da 4 ta, pastki jag'da 4 ta va bularning ham ildizi 1 ildizli bo'ladi. Katta oziq tishlar yuqori jag'da 6 ta, pastki jag'da 6 ta bo'lib, bu tishlarimiz 2 ildizli yoki 3 ildizli bo'lib, yassi, kubsimon, ko'plab bo'tiqchalari bo'lgan va bu tishlarimiz
oziqqani chaynash vazifasini bajaradigan tishlar hisoblanadi. So'lak bezlari. Inson tanasida 3 juft so'lak bezi mavjud. Bular quloq oldi, jag' osti va til osti so'lak bezlaridir. So'lak bezlaridan bir kunda 1.5 litrdan 2 litrgacha so'lak ishlab chiqariladi. So'lakning kimyoviy muhiti ishqoriy kuchsiz ishqoriy muhitga ega bo'ladi. So'lakning tarkibida 2 xil amilaza va lizotsin fermentlari mavjud. So'lak tarkibidagi amilaza fermenti bizning iste'mol qilgan oziqamizda uglevodni parchalaydi. Lizotsin fermenti esa mikroblarni o'ldirib, og'izga tushgan mikroblarni o'ldirish va himoya qilish vazifasini bajaradi. Bundan tashqari, bizning og'zimizning shilliq qavatini ham lizotsin moddasi himoya qilib turadi. Qaytarib o'taman, amilaza fermenti uglevodlarni parchalaydi, lizotsin esa bizni tashqi muhitdan kirayotgan mikroblardan himoya qiladi. Halqum. Halqumning hazm qilishdagi ahamiyati bu oziqa luqmani traxeyaga emas, qizilo'ngachga o'tib ketishini ta'minlaydi. Biz o'tgan darsimizda gaplashgan edik, hiqildoq usti tog'ayib ushbu vazifani bajaradi. Ya'ni hiqildoq usti tog'ayib hiqildoqning ustini yopadi va oziq luqma qizilo'ngachga o'tib ketadi, traxeyaga emas. Oshqozon. Oshqozon qorin bo'shlig'ini yuqori sohasida joylashgan, biroz chaproqda joylashgan organ hisoblanadi. Oshqozonning quyidagi qismlari mavjud. Yuqorgi qismi tubi deb ataladi. O'rta chapga kengaygan qismi tanasi deb ataladi. Oshqozonning pastki qismi pylorik qism deb ataladi va pylorik qism 12 barmoqli ichak bilan davom etib ketadi. Oshqozonning yuqori yurakka yaqin joylashgan qismi esa kardial qism deyiladi. Demak, oshqozonning kardial va yurak yaqin qismi, tanasi bu chap tomonga kengaygan qismi, pylorik qismi bu yakuniy qismi bo'lib, 12 barmoqli ichakka davom etadi. Oshqozonning hajmi 2-2,5 litr atrofida bo'ladi. Kimyoviy muhiti kislotali, ya'ni oshqozonda xlorid kislotasi ishlab chiqariladi va oshqozonning muhitini kislotali bo'lishini ta'minlaydi. Xlorid kislotasining vazifasi inson tanasiga oziqa bilan tushgan mikroblarni o'ldirib, uni zararsizlantirish va yana muhim vazifalardan biri fermentlarning faolligini oshirib, ovqat hazm qilish jarayonini tezlashtirish. Fermentlar oshqozonda yog'larni parchalovchi lipazalar va oqsillarni parchalovchi tripsin kabi fermentlar ishlab chiqariladi. Tripsin va pepsin va oshqozonning shilliq moddasi bo'lib, bu oshqozonni himoya qilib turish vazifasini bajaradi. Ya'ni oshqozondan ishlab chiqarilayotgan xlorid kislota va fermentlar oshqozonga ziyon yetkazmasligi uchun oshqozon o'zini himoya qilish maqsadida shilliq modda bilan o'zini himoyalaydi. Demak, oshqozondan 3 xil mahsulot chiqar ekan: xlorid kislota, fermentlar va shilliq modda. Ichaklar. Inson tanasida 12 barmoqli ichak, ingichka ichak va yo'g'on ichaklar mavjud bo'lib, 12 barmoqli ichakning uzunligi 25-30 cm, ingichka ichak esa 5-6 metr, ya'ni odam bo'yidan 2-3 marta uzun bo'ladi. Yo'g'on ichakning uzunligi 1-1,5 metr atrofida bo'ladi. Ulardan birinchisi 12 barmoqli ichak. 12 barmoqli ichak bu oshqozonning davomiy qismi bo'lib, muhim ahamiyatli ichaklardan biri hisoblanadi. Sababi 12 barmoqli ichakka o't qopidan o't suyuqligi quyiladi, ya'ni jigardan o't suyuqligi va oshqozon osti bezidan fermentlar kelib quyiladi. Uglevodlarni, yog'larni va oqsillarni parchalovchi fermentlar aynan 12 barmoqli ichakka oshqozon osti bezidan quyiladi. O't kislotalar esa, ya'ni jigardan chiqqan o't kislotalar yog'larni hazm bo'lishida va oziqa bilan tushgan mikroblarni zararsizlantirish jarayonida ishtirok etadi. Ingichka ichak. Ingichka ichak inson bo'yidan 2-3 marta uzun bo'lgan muhim ahamiyatli ichaklardan biri, ya'ni oziqani parchalashdan tashqari oziqaning qonga so'rilishi mana shu ichakda amalga oshadi. Inson tanasida hazm bo'layotgan oziqa ingichka ichakdagi vorsinkalar orqali qonga so'riladi. Vorsinkalar bir qavat epiteliy bilan qoplangan bo'lib, bu yerda juda ham ko'plab qon tomirlar va limfa tomirlari bo'ladi. Oqsil va uglevodlar qon tomirlariga so'riladi, lipidlar esa limfa tomirlariga so'riladi. Ingichka ichakning demak muhim vazifasi bu hazm bo'lgan oziqani so'rib olish vazifasini bajaradi. Ingichka ichakning yakuni esa yo'g'on ichakning ko'r ichak qismi bilan birlashgan. Mana ko'rib turibsiz, ingichka ichak kelib yakunida yo'g'on ichakning ko'r ichak qismi bilan birlashadi va yo'g'on ichakning kalta o'simtasi chuvalchang simon o'simta appendiks deb ataladi. Appendiksda, ya'ni chuvalchang simon o'simtada juda ham ko'plab limfa tugunlari bo'ladi.
Bu limfa tugunlar inson tanasida muhim ahamiyatli immunitet vazifasini bajaradi. Yo'g'on ichak. Ingichka ichakdan keyin davom etadigan ichak bo'lib, uzunligi 1-1,5 metr atrofida, unda hech qanaqa vorsinkalar bo'lmaydi. Yo'g'on ichak axlat massasini hosil qilib berish vazifasini bajaradi va yo'g'on ichakda suv va mineral tuzlar qonga so'riladi. Yo'g'on ichakda bundan tashqari shartli patogen bakteriyalar yashaydi. Ular K vitamini hosil qiladi. Ya'ni bizning oziqamizdan hosil bo'lgan qoldiq mahsulotlar hisobiga biz bilan birgalikda ichaklarimizda shartli patogen bakteriyalar yashaydi. Va bizning oziqamizni iste'mol qilish jarayonida ular biz uchun muhim bo'lgan K vitamini hosil qiladi. Ya'ni bu inson va bakteriya o'rtasidagi kommensalizm munosabatiga misol bo'ladi. Buni 11-sinf darsligida yana ham to'liqroq ko'rib chiqamiz. Yo'g'on ichakda juda ham ko'plab shilliq modda ishlab chiqariladi. Bu shilliq modda o'sha axlat massasini hosil bo'lib, yo'g'on ichak bo'ylab harakatini ta'minlaydi va chiqib ketishiga yordam beradi. E'tiboringiz uchun rahmat. Navbatdagi video darsliklarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.